Shunday o'tiraverasanmi? Shuncha sevishib, a? 8 yil, a, 8 yil. E shunday o'tiraverganingdan bugun to'yi bo'lyapti. Sanga gapiryapman, eshityapsanmi? Onam necha marta sovchilikka borganini bilasanmi? Har safar bir xil gap. Bizni kambag'al oilaga beradigan qizimiz yo'q. Shunaqa deyishdi. Ha, xo'p. Sen erkak kishisan, balkim bildirmassan. U-chi? U unuta oladimi? Ismim tezroq eslaridan chiqib ketsin. Yorim umr yo'ldoshiga yoqib ketsin. Nima? Ketdik. To'ygami? Uyga. Bizga visol eshiklarin ocholmasdan o'rgilay, derazadan giryon giryon boqib ketsin, yorim umr yo'ldoshiga yoqib ketsin. Bir kunda yor begonaga aylandi ey, o'zga uyga kelin bo'lib saylandi ey. Bir kunda yor begonaga aylandi ey, o'zga uyga kelin bo'lib saylandi ey. Va'dalarin unutolmay qiynaldi ey, va'dalarim unutolmay qiynaldi ey. Ismim tezroq eslaridan chiqib ketsin, yorim umr yo'ldoshiga yoqib ketsin, yorim umr yo'ldoshiga yoqib ketsin.